Yili nechi buni? 24, 25 salon. Yili 24, to'g'rimi? Qancha yurgan? 34 ming. Bu nechinchi pozitsiyasi bu, aka? Ikkinchi pozitsiya. To'xtang qani. Ikkinchi pozitsiya. Tomida lyuklari bor. Кожаный salon. O'tgan safar qo'yganimizda juda ham ko'p odam shu mashinaga qiziqish bildirdi. Yana bitta shunaqa mashina olyapmiz. Mana bu orqalarning holati. Propan gazda ekan. To'rtta balonlari juda ham yaxshi holatda. Kimga qanaqa mashina qiziqish bo'lsa, yozib ketinglar, shu ko'proq shundan olishga harakat qilamiz. Краска si yo'qmi, aka? Краска si hech qayerda yo'qmi? Краска yo'q. Nima kamchilik bor, aka? Ha, mana qaytgan joychasi. Nima kamchilik bor, aka, buni? Hamma kamchilik yo'q. Narxi nechi pulga beramiz? 22 500 so'rab turibman. Yo'q, bo'lishini ayting, bo'ladigan bo'ldi. Bitta qo'yaylik shuni, bo'ldi. Taqilgani 21 700. Yaq, qara, 21 700 qo'yamiz. Yaxshi inson bo'lsa, bir olma o'tib berasizmi? O'tib beraman.